Xullas, o'rtoqlar, bugun O'zbekistonda 34 ta bank rasman faoliyat yuritadi va bu banklar ichida Agrobank birinchilardan bo'lib YouTube uchun Silver knopkasini oldi va bu knopkani ochishni, unpacking qilishni menga topshirishdi va bu baxtni sizlar bilan ulashaman. Knopkani bering. YouTube'ning bosh qarorgohidan maxsus Agrobank uchun kelgan knopka. Internetda ko'rardik faqat bunaqa kadrlarni. Bu hammamiz bilganimiz, ko'p o'qimayman. Bu tabriknoma, ya'ni bizning jamoa shu 100 mingtaga erishganlik natijasi bilan YouTube'ning Agrobank uchun tabriknomasi. Asl ko'rinish: Agrobank 100 mingta. Avvalo bu knopka shunchaki bir buyum bo'lishi mumkin, lekin bir narsani bilishinglarni xohlagan bo'lardim: bu butun Agrobank jamoasining, butun bo'limlarning, butun xodimlarning birga erishgan natijasi va bu uchun Agrobank jamoasi qo'lidan kelgan bor harakatini qildi. Keyingi natijalarda, albatta, 1 milliontaga erishganimizda ham oltin knopkani ham sizlar bilan ochishni Xudo nasib qilsin. Hammaga rahmat. Agrobank jamoasini bundan katta yutuqlariga tilakdoshman va bu natija bilan ham tabriklayman.